Voy onangni ich. Voy onangni sikay, oxirati kuygan. Voy isqir. Tamam. Endi shu TikTokka onasini esin. Endi shu TikTokka bitta amdi olib chiqib sikmaganlaring qoluvdi. Voy buyunamlari. Tavba qildim, tavba qildim. Onang olmay kiribsan, xafa bo'lma. Menga qara, menga qara. Xudoyim Alloh taolo shunday bir buyuk zotki, bandani sinaydi, beradi. Ol qulim deydi. Bir beradi, ol qulim deydi, ikki beradi. Ol qulim deydi, uch beradi, to'rt bermaydi. Berilgan mol-mulkni, berilgan senga rizqni aroqqa, mana shunday fohishaga saplab yuribsan. Onangni sizga nafrat senga, bor. Bor naryoqda o'yna. Sen biring ikki bo'lmasin, mana men aytyapman. Bor onangni olmay kirib ket. Bor onangni sizga. В каком углу?